20 soni tushirilgan banknot 100 dollar qiymatida qabul qilinadimi? Assalomu alaykum. Elparvar News'ning kechki dasturi siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimizni birin-ketin namoyish etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda 20 soni tushirilgan yubiley banknoti muomalaga chiqarilgani va u 100 AQSh dollari qiymatida qabul qilinishi haqida xabarlar tarqalgan edi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki mazkur holatga rasmiy munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, so'mning muomalaga kiritilganining 20 yilligi munosabati bilan 20 raqami tushirilgan namuna Markaziy bank tomonidan muomalaga chiqarilgan pul belgisi hisoblanmaydi. Ta'kidlanishicha, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan banknot hech qanday qiymat o'lchoviga ega emas. Unda so'm yozuvi qayd etilmagan. Muomala va to'lov vositasi sifatida foydalanishga mo'ljallanmagan. Shu sababli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan aholi orasida har xil savollar va tushunmovchiliklarni keltirib chiqarmaslik maqsadida asossiz axborotlarni tarqatmaslik so'ralgan. O'zbekiston Markaziy Olimpiya Qo'mitasi rahbari ishdan olindi. Qo'mita yig'ilishida bu haqda ma'lumot berildi. Rustam Sho Abdurahmonov o'z arizasiga ko'ra ishdan ketgan. U ushbu lavozimda 2019-yildan buyon ishlab kelayotgan edi. Qo'mitaning yangi rahbari kim bo'lishi qo'mitaning navbatdagi assambleyasida ma'lum bo'ladi. Hozircha nomzodlar ro'yxati e'lon qilinmagan. Xorazm viloyatida byudjetga qo'shimcha hisoblangan soliq to'lovlarini kamaytirib berish evaziga pora olgan xodim qo'lga olindi. Bu haqda viloyat prokuraturasi ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, Xonqa tuman davlat soliq inspeksiyasi xodimi tadbirkorlik subyektida o'tkazilgan kameral soliq tekshiruvi natijasiga ko'ra byudjetga qo'shimcha hisoblangan soliq to'lovlarini kamaytirib berish evaziga undan 5000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Shunga asosan mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 28-211 moddasi va boshqa moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda jinoyat ishining tergov harakatlari viloyat prokuraturasi tomonidan olib borilmoqda. 17 fevral kuni Namanganda Ichki ishlar vazirligi post patrul xizmati avtomobili ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xodimi xabar berdi. Yo'l transport hodisasi soat 2:00 larda Namangan shahar Alisher Navoiy ko'chasida haydovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi UAZ 2107 rusumli hamda haydovchisi 1983-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi bo'lgan Nexia rusumli avtomobillar ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Ta'kidlanishicha, hodisa natijasida tan jarohati olgan fuqarolar yo'q. Transport vositalariga texnik shikast yetgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Majburiy ijro byurosining nechta xodimiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda byuro matbuot xizmati xabar berdi. Ta'kidlanishicha, 2021-yil davomida 24 nafar xodimlarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, ma'lum qilinishicha 69 nafar xodim intizomiy jazoga tortilgan va byurodan bo'shatilgan. Qayd etilishicha, jinoiy ish qo'zg'atilganlarning 18-tasi shaxsiy xavfsizlik tarmoq xodimlarining tashabbuslari bilan fosh qilingan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.